Mamlakatimiz avtomobil yo'llarida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini, ayniqsa bolalar ishtirokidagi hodisalarning tahlilini ko'zdan kechirar ekanmiz, bolalar bilan ko'proq ish olib borish zarurligini, ularga xavfsiz harakatlanish talablarini chuqurroq o'rgatish kerakligiga amin bo'lyapmiz. Yozgi ta'til boshlanib, bolalar oromgohlarda vaqtlarini mazmunli o'tkazayotgan bir paytda oromgohlarda targ'ibot ishlarini olib borishlik ularga kelgusida kerakli bilim kalitini beradi. Shu maqsadila Vazirlar Mahkamasining 2022-26 aprel kuni ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 212-son qarori bilan tasdiqlangan yashil chiroq musobaqasini tashkil etish va o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomga asosan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati va Namangan viloyati xalq ta'lim boshqarmasi bilan hamkorlikda Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanida joylashgan Kamalak bolalar oromgohida yashil chiroq musobaqasi o'tkazildi. Shu musobaqamizdan bolajonlar o'zlariga kerakli qoidalarni, bilimlarni olish bilan birga ular yo'llarda harakatlanishda shu qoidalarga amal qilish maqsadida biz ushbu musobaqani aynan shu oromgohda o'tkazmoqdamiz. O'zbekiston Respublikasi Namangan viloyati Kosonsoy tumanidagi 26-chi umumta ta'lim maktabining yashil chiroq guruhi an'anaviy o'tkazilib kelinayotgan yashil chiroq 2022 tanloviga tayyor. Mazkur musobaqa tadbirida Ichki ishlar vaziri va vazir o'rinbosarlari qatnashdilar. G'oliblikni qo'lga kiritgan jamoalarga vazirlik tomonidan qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Shu kabi musobaqalar bolajonlarning yo'llarda harakatlanishlarida asqotishi barobarida yo'l harakat qoidalarini chuqurroq o'rganish imkoniyatini yaratadi. Shu bilan birga maktab o'quvchilarining yozgi ta'tili davrida harakatlanish xavfsizligini ta'minlash, o'quvchilarga yo'l harakat qoidalarini o'rgatib borish, shuningdek targ'ibot ishlari samaradorligini oshirish, bolalar ishtirokida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini kamaytirish, o'quvchilarning yozgi ta'tillar davrida yo'l harakat qoidalariga oid bilim va ko'nikmalarini oshishiga imkon beradi. Tadbir ko'tarinki kayfiyatda o'tkazildi.